2022-2023 yilgi kuz qish mavsumini betalofat o'tkazish yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar va yong'inlar, is gazidan zaharlanishlar hamda gaz-havo aralashmasining chaqnashi kabi ko'ngilsiz holatlarni oldini olish maqsadida Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari viloyatimizning barcha shahar va tumanlarida keng ko'lamli profilaktik tadbirlarni o'tkazib kelmoqda. Ana shunday tadbirlardan Xonqa va Xiva tumani favqulodda vaziyatlar bo'limlari mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda ijtimoiy soha obyektlari hamda mahallalarda o'tkazildi. Profilaktik tadbirlar avvalida soha xodimlari tegishli yo'riqnomalardan o'tkazildi. Ularga amalga oshiriladigan ishlar yuzasidan topshiriqlar berilib, hududlar kesimida ishchi guruhlar taqsimlandi. Shundan so'ng umumta'lim maktablarida o'quvchi yoshlar bilan davra suhbatlari tashkil qilindi. Yong'in xavfsizligini ta'minlash borasida tushuntirish ishlari olib borildi hamda obyektlarning kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati o'rganilib, yong'inga qarshi kurashish jamiyati xodimlari tomonidan isitish qozonxonalarining dudboronlarini tozalash ishlari olib borildi hamda xavfsizlikni targ'ib qiluvchi eslatma va bukletlar tarqatildi. Joriy yilgi kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida Xorazm viloyatida hududlar kesimida ishchi guruhlar shakllantirilgan bo'lib, ijtimoiy soha obyektlari va mahallalarda uyma yurish orqali targ'ibot va tashviqot ishlari tashkil qilinmoqda. Mazkur tadbirlarda asosan ayollar daftari va temir daftarga kiritilgan oilalarga alohida e'tibor qaratilib, ulardagi mavjud kamchiliklar hamkor tashkilotlar tomonidan joyida bartaraf qilish choralari ko'rilmoqda. Shu bilan birgalikda fuqarolarimizga gaz va elektr moslamalaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilishlari tushuntirilib kelmoqda. Shuningdek, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari Xiva shahar va Xonqa, Xiva tumanlaridagi ijtimoiy soha obyektlari hamda mahallalarda bo'lishib, joylarda elektr tizimlari va gaz tarmoqlaridan qanday foydalanayotganliklarini o'rgandilar. Umumta'lim maktablari va maktabgacha ta'lim tashkilotlariga favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan xavfsizlikni targ'ib qiluvchi bannerlar o'rnatildi. Xavfsizlik qoidalariga amal qilish baxtsiz hodisalarning oldini olishga xizmat qiladi. Tadbirlarda ana shu qoidalarga amal qilish muhim ekanligi ta'kidlandi. Bu kabi tadbirlar viloyat bo'ylab barcha shahar va tumanlarda davom ettirilmoqda.